Çırağı uçgen peytlerine eğer bir eski sol edeyen bulsam. Bey. Ortağım bile geplaştım. Uşa peytte deyin de, o peytte deyin de. Gepirsiz, bu miydi? Gepiriş mümkünmez peytleri. Uşa peytte eğer gepirsiz, uken bir miydi ki? Dip durun şu bilen, 7 yıldan genç kız. Ya gapirsinlarsa demez. Mana endi gapiradigan zaman keldi demoqchiman. Mana endi bemalol gapirsiz. Mana endi ichingda darding bo'lsa gapir deyapti. Mana ko'rib turibsizlar shunaqa gapir deganlardan keyin mana ko'rib turibsizlar mana gay xodimi. Qo'llarida mana qo'llarida palka ham bor ekan. Gayni qo'lida palka bo'lmay nima bo'lsa? Formalari ham bor ekan. Bizam tez o'tiribdilar, radari ham bor ekan. Qarang, radar birga qo'yishga mumkinmi, mumkinmasmi sizlarga savol deb qo'yadi. Ezvoradi-da. Mana shuni o'ylab, shu konsert dasturida svet o'chgan paytlarda ham bir ozgina eslab qo'ysak degan bir yo'nalishimiz bordi. Mana shuni o'ylab ko'rdimki, qarang, rasa kulgili bo'lar ekan. Svet o'chgan paytda holatlarni men analiz qildim. Bey, bitta o'rtog'imdan so'radim-da o'sha paytda. Svet o'chmayaptimi desam, menga nima deydi deng? Svet yonayaptimi deb gapirgin. Shunaqa darajada svetni o'chganiga ko'nikib ketibdi-ki, ko'ziga kechqurun yuradigan lampochka bor-u, dinamli lampochka deydi. O'shunaqa qo'ydirganmi deyapman-da. Choyxonada gaplashib o'tiruvdik mazza qilib, chiroq o'chib qoldi. Lekin men endi darro payqadim, chiroq o'chib qoldi-ya. Ey, desam nima qidirib o'tsan, zajigalkami? U mani harakatlarimni ham ko'rib turibdi ekan-da. Yana menga qarab, mayli, svet o'chgan anaqima, Jamshid semirgansan o'rtoq. Yana menga qarab nima deydi? Yuzlaring ham oqargan deydi. Aytaman, ko'ryapsanmi hozir desam, nima ko'rmayapsanmi san deydi. U ham mayli, tashqariga chiqsak, u yoqda yo'lda yoqda Nodir degan o'rtog'imiz ketib turadi. A Nodirni qara. Bisa haligi Nodir gapirgani ham yo'q. Shuni o'ziga kelyapti hali Nodir. Aytdimki, hozir ko'rdingmi? Nima ko'rmayapsanmi dedi. Men aytdim, tavba qildim. Svet o'chsam, o'sha paytda bir kerakli paytida, rosa svet kerakli paytida o'chib beradi. Undan ham kerakli paytida yona beradi. Bitta sinfdoshim keldi Toshkentga. Ha, o'rtoq, qaytasan dedi. Toshkentda men. A bugun uyda ichkin bo'lmasa bir qozon kovobmi, bir ovqat qilib bersam senga dedi. Ke, kakraz ichkim yo'q uyda dedim. Uyga kirdik, ovqat qilishga kirib ketdi oshxonaga. Bir yarim soatdan keyin nima ovqat qilyapti ekan deb shunday kirsam, chiroq o'chib. Aytdim, chiqib ketdimikin deb. Chiroqni yoqsam, o'chir-o'chir buzib qo'yamiz ovqatni dedi. Nima bo'lyapti desam, biz urganmaganmiz dedi. Juda ko'zga tushyapti biz svet yomon ekan. Nima bo'lgan taqdirda ham o'zbek joni 40 ta hammasiga yo'l topadi. Svet o'chdimi? Nima bo'pti? Hech qanaqa xafa ham bo'lmaydi, lekin svet yorug' kunlar ham keldi, yetkazganiga shukr.